Assalomu alaykum, hurmatli Oilaviy Zon korxonasini подписчик lari, Instagram a'zolari. Mana bugun bizni uyimizni burchatkasini chiroyli qilib Oilaviy Zon korxonasi tomonidan Oybek usta hamda shogirdlari tomonidan chiroyli qilib mana bosib tugallandi. Bizga yoqdi. Bularni ishlari judayam chiroyli, sifatli. Hamma narsasi o'z ichida. Засыпка lari, медпесок, щебень lari hammasi o'zini ichiga olingan. Sizlar bemalol qilishinglar mumkin. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Bizga yoqdi. Inshaalloh sizlar ham shunaqa chiroyli burchakka qilgizmoqchi bo'lsanglar, Oilaviy Zon korxonasi tomonidan Oybek usta shogirdlari bilan birgalikda chiroyli qilib uylarga qilib ketadi. Mana bugun tugallashdi. Ustalarimizga rahmat. Qo'llari dard ko'rmasin. Mana judayam chiroyli qilib tugallandi. Rahmat. Ustalarimizga katta rahmat chiroyli va sifatli ishlar uchun.